Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan mazali baqlajonli salat tayyorlaymiz. Baqlajonlari crispy, ya'ni kumur-kumur bo'lib chiqadigan baqlajonlardan bo'ladi. Mazasi og'zingizda qoladi, sizga albatta yoqib qoladi. Qani bo'lmasam retseptni ko'ramiz. Manda 2 baqlajon, o'rtacha, unaqa katta ham emas, kichkina ham emas, xohlagancha baqlajon ishlatasizlar. Oilalarning soniga qarab salat qilishingiz mumkin. Baqlajonlarni men kubik qilib to'rab oldim. Kubik qilib to'rab olsangiz, chiroyli chiqadi. Yana o'zingiz bilasizlar, xohlagancha to'rashingiz mumkin. Ovozimga ahamiyat bermaysizlar, sal shamollaganman, shuning uchun sal boshqacharoq chiqibdi. Hammasini mana shunaqa qilib to'rab olganimizdan keyin ustiga tuz sepib qo'yamiz. Achchiqlari chiqib ketishi uchun hamda baqlajonlar sal yumshashi uchun. Keyin 10-15 minutdan keyin yuvib tashlaymiz. Yaxshilab quritishimiz kerak, chunki bunga kraxmal qo'shiladi. Kraxmal qo'shilganida baqlajonlar qup-quruq bo'lishi kerak. Mana yaxshilab quritib oldim. Endi idishchaga solasizlar, alohida idishga. Keyin kraxmal qo'shasizlar, yo bitta qoshiq yo ikkita qoshiq, keyin nima qo'lingizda ko'tarib, nima shunaqa qilib, nimadiroq elidan chiqargandek qilib, tarelkada shunaqa qoqib olasizlar. Yokida aralashtirsangiz bo'ladi, men aralashtirishni tavsiya qilmayman. Mana shunaqa qilsangiz osonroq bo'ladi. Keyin idishimizga yog' solib, yetarlicha yog' solasizlar, bilasizlar, baqlajon yog'ni yaxshi ko'radi, tez shimib oladi. O'zingizlarning xohishlariga qarab yog' solasizlar, keyin baqlajonlarni solib, qizarguncha pishirib olamiz. Qizargandan keyin o'sha baqlajon tayyor. Idishga solamiz. Idishimga men salfetka qo'yib olaman har doim, chunki yog'larini shimib oladi, yanada kumur-kumur bo'ladi. Mana baqlajonlar tayyor. Mana endi cherry pomidorlarni mana shunaqa qilib ikkiga bo'lib olamiz. Yana o'zingizlarning xohishingizga qarab boshqacha pomidordan ishlatsangiz bo'ladi, lekin cherry pomidordan bu salat yanada shirin chiqadi. I ko'katli ishlatasizlar o'zingizlarning xohishingizga qarab. Menda ozgina ukrop, ozgina kashnich, ikkalasini aralashtirib o'rganda bir bog' chiqadi. Yaxshilab maydalab to'rab oldim. Keyin 2-3 ta chesno maydalab chiqarib yuborasizlar. Keyin mana men yog' sovaman, 2-3 ta qoshiq yog' sovarasizlar. Yog'ingiz issiq bo'lishi kerak. Bu mana baqlajonimdan qolgan yog'. O'shandan ozgina sovordim. Keyin mana baqlajonlarni sosiga ham bo'ladi. Keyin tabga ko'ra tuz solamiz. Chili sosdan solamiz. Bu chili sos shirini, achchig'i emas. Shunisidan ishlatsangiz eng zo'ri. Keyin soslarga kelsak, sizlarga bir vlog qilib ko'rsatgan edim, halolmi degansizlar. Men halolidan olaman, ahamiyat bergan bo'lsangiz, mana arabcha yozig'i ham bor. Soslarni ham haloli, haromi bo'ladi. Shunga ahamiyat beringlar. Mana endi salatimiz tayyor bo'ldi. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Salatimiz tayyor, chiroyli qilib idishlarga sosagan bo'ladi. Sizlarga yoqimli ishtaha. Sizlarga retsept yoqqan bo'lsa, like va kommentariyalarni ayamasizlar degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha, hozircha xayr deb qolaman.